Otam hoji qilaman, onam hoji qilaman degan aka ukalarimizga mana shu videomizni jo'natib qo'yinglar. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, Centrum Holidays ashaddiy obunachilari. Hozirda biz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahar, Mustaqillik ko'chasida joylangan rasmiy litsenziyaga ega Centrum Holidays rasmiy ofisiga yetib kelganmiz. Azizlar, bizda hozirgi kunda chegirma e'lon qilamiz, ulgurib qolinglar. Xo'p, bizda 7 dekabr kuni ertaga 20:00 da Namangandan Primo uchadigan Jidda reysimizga katta chegirma e'lon qilganmiz. Mana shu videoda oxirigacha ko'rsalaring, batafsil ma'lumotlarni video oxirida aytib o'tib ketamiz. Xo'p, azizlar, bizda umra safarimiz 14 kunlik bo'ladi. 3 kun Madinada, 11 kun Makkada bo'ladi, xudo xolasa. 3 kun Madinada гостиница larimiz oraliq masofasi 150-200 metrda, Makkadagi 11 kun гостиница larimiz oraliq masofasi esa 1,5-2 kilometrda joylashgan bo'ladi. Albatta 24 soat avtobus xizmatlarimiz ham bor. Xo'p, bizda hozir umra safarimiz 14 kunlik bo'lganda, ziyoratlari, tavoflari, ibodatlariga hammasiga 50 boshlarimiz birgalikda borib, birgalikda kelishadi. Albatta shifokor xizmati, kalaska xizmatlari bir marta to'lovni ichida hammasi amalga oshiriladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, vatandoshlar, sizlarni ko'p kutirmagan holatlarda narximizni e'lon qilamiz. 800 dollardan скидка ga tushgan ertagalik 7 dekabr Namangan Jidda Primo reysimiz 20:00 da parvozni boshlaydi, xudo xolasa. Ulgurib qolganlar aka ukalarga, yoru birodarlarga mana shu videolarimizni jo'natib qo'yinglar. Xo'p, azizlar, sizlarda ko'p kutilmagan holatlarda narxini biz aytib o'tib ketamiz. 800 dollardan deb e'lon qildik, скидка ga tushgan. Ulgurib qolganlar ulgurib qolsin. Xo'p, joylar soni oz qolgan. Yana narxi nimaga arzon ekan? Bu standart paketi yo ziyorati yoki 50 boshi yoki ozuqati qanaqadir kamchiligi bormikin degan savollarga umuman o'sha 1100 dollarlik paket 800 dollarga chegirmaga e'lon qilganmiz. Hammasi o'sha bir marta to'lovni ichida 100% ziyoratlari, ozuqatlari, 50 boshlari, shifokorlar, barcha barchasi hammasi joy joyida bo'ladi inshaalloh. Aziz obunachilar, ulgurib qolinglar. Centrum Holidays, xo'p, ham ziyorat, ham ibodat, ham sayohatda birga bo'linadi. Tanlovda adashmanglar.